Assalomu alaykum Telegram muxlislari. Mana bugun biz yangi kvartira oldik. Xudo xohlasa, mana shu kvartirani bugun materiallarini chiqardik. Xudo xohlasa bugun ishni boshlaymiz degan umiddaman. Xudo xohlasa mana shu ko'rib turganingizdek 456 kvadrat poli. Birinchi etaji bu balkon. Xudo xohlasa, nasib qilsa sizlarga mana shu uyni dizayni va nimalarini ko'rsatamiz, remontlarini, ishlash nimalarini. Mana bu kuxnya, Xudo xohlasa 1-2 oydan keyin sizlarga qanaqa holatga kelganini ko'rsatamiz. Bizga qo'shiling va like bosishni unutmang. Bu birinchi etaji. Hozir ikkinchi etajni ko'rsataman. Materiallar. Mana shu yerga lestnitsa qurish kerak. Ruchnoy. Bu tomon ikkinchi etaji. Hali hech nima qilganimiz yo'q. Bugun boshlayapmiz ishni. Nasib qilsa sizlarga 1 oy 2 oydan keyin ko'rsatamiz. Mana bu sanuzil. Mana shu ahvolda. Xudo xohlasa remontni ko'rsatamiz. Alloh buyursa bizni ko'rib boring. Sizlarga yangi dizayn bo'yicha ishlarni ko'rsatamiz. Sog' bo'ling, bizga qo'shiling.